Peygamberimizden hadis var. Açık koşusunun namazı uygun olsa, bir cemaat okusun mümkün var. Doğru izmez. Bana maçta koşulan bazı şuna kolada seferde çıkış burada, boşta burada, şu bir cemaat çıkmak kolada yapakta burada. Şunda kanaka burada da olsun. Kim? Uzuk okuyan bilen, cemaatla okuyan namazı diye kanaka farklı olsun. Hop, size deyken hadis, sahih hadis. La salata li jaril masjid illa fil masjid degan hadis. Masjid qo'shnisining namozi faqat masjiddagina namoz. Lug'aviy ma'nosi shu. Lekin bu ohad hadis bir ma'noda. Ya'ni hadisni bizga kelish turuqi yakka shaxslar tomonidan kelgan. Undan tashqari bu hadisni mukammaloti bor, ya'ni tamomlovchisi bor. Tamomlovchi nima degani? La salata degani la salata kamilata degani. Mukammal bo'lmaydi namozi. Namoz namoz bo'ladi, sanoqqa o'tadi. Lekin mukammal namozlar safida bo'lmaydi. Illo qachon mukammal bo'ladi? Masjidda o'qisa mukammal bo'ladi. Bu hadisni bizi Hanafiylar la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitob hadisiga muqoyasa qiladi. Masalan, jumhur namozda Fatihani o'qimagan odamni namozi namoz emas deydi. Jumhurni nazdida hani Shofiylar, Malikiylar, Hanbaliylar mazhabining ijtihodiga ko'ra namozda Fatihani o'qishlik farz. Ular vojib deb istilohda ishlatiladi, bizning istilohda farz. Fatihani o'qimasa namoz namoz bo'lmaydi. Tushundingizmi? O'shaning uchun imomning orqasidagi odam ham nima qiladi? Fatihani o'qiydi ularni. To'g'rimi? Bizning mazhabda nimaga orqadagi odam namozni Fatihani o'qimaydi? Chunki bizda hadis usuliga ko'ra Imom Buxoriyda sahih hadis bor. Payg'ambar alayhisalom dedilarki, innama ju'ilal imam liyutimma bih dedilar. Imom saylashdan oldingi imom o'tkazishdan maqsad qolganlarning namozini o'qib berish. To'g'rimi? Ha. O'qib berish bo'lgandan keyin imomni o'qigani bizniki bu. Xo'p deydi boshqa mazhab ulamolari. Mana bu namozga nima deysiz? La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitob. Fatihatil kitobni ya'ni Fatiha surasini o'qimagan odamning namozi namoz emas degan hadis-ku. Desa xuddi siz savol bergan hadisni misol keltiradi biz Hanafiylar. Bu hadis mana bu hadisga o'xshaydi. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Namoz masjid qo'shnisining namozi faqatgina masjidda namoz bo'ladi degan hadisni jumhur ham komil namoz bo'lmaydi ma'nosi tushunadi. Sizlar ham shunaqa tushunasizlar bu namozni, to'g'rimi? Uyda namoz o'qsa namoz bo'ladimi? Shofiylar ha deydi, Hanbaliylar ha deydi, Malikiylar ha deydi. Mana bu hadisni, bu hadis la salatan kamilatan degan. Mukammal namoz bo'lmaydi deydi Shofiylar. Hanafiylar aytadiki, haligi narigi hadis bor-ku deydi. Fatiha namozini o'qimasa namoz namoz bo'lmaydi degan hadis bor, xuddi shu singari deydi. Sihhati ham bir xil, kalimasi ham bir xil, ohodligi ham bir xil, ma'nosi ham bir xil. Fatihani o'qimasa nima bo'ladi? Namozi namoz bo'ladi, faqat komil namoz bo'lmaydi. O'shaning uchun bizning mazhabda Fatiha namozda Fatihani o'qish vojib amal, farz emas. Agar Fatihani tark qilsak nima qilamiz? Sajdai sahv qilamiz. Komil qilishlik uchun nuqsonli bo'lib qoladi. Orqadagi odamlarni Fatihani o'qimasligiga dalil haligi Buxoriydagi hadis. Innama ju'ilal imam. Nimaga imom qilindi? Liyutumma bi. Namozni ado qilishlik uchun. Namozni o'qib berish uchun imom qilindi. Ibn Abbosdan rivoyat bor. Namoz o'qiyotganlarda orqada odamlar qiroat qilyotdi. Namozni tugagandan keyin aytdilarki, men payg'ambar alayhisalomdan eshitganman, bu hadis mushkotda kelgan. Payg'ambar alayhisalomdan eshitganman. Namoz o'qiganda orqada qiroat qilgan odamlarni og'ziga tuproq to'lsin deganlar. O'shaning uchun Hanafiylarni ehtiyot chorasini qarang. Hanafiylar dalilga suyanishlikda, ya'ni yengil odamlar emas. Hammasiga dalillari bor. Nimaga Fatihani o'qimaydi, o'qimaydi? Yana endi aqliy dalilga keldi. Aqliy dalilga Hanafiylar aytadi, Shofiylarga. Masalan, imom namoz o'qib turganda rukuga ketdi. Orqada kelgan odam rukuga yetdi. O'sha odam o'sha rakatni topdimi? Topdi. Bizning mazhabda topdi. Shofiylarda ham topdi. Shofiylar aytadi, topdi deydi. Topgan bo'lsa Fatihani o'qimadi-ku.
Joiz ekan mı dedi, joiz ekan. Mana Hanefilerni kuchi. Usul qoidaga ko'ra namoz komil namoz bo'lmaydi degan ma'noni ifoda qiladi. Endi jamoat bilan o'qishlikka bu gap bilan targ'ib tushib qolmaydi. Jamoat bilan o'qilgan namoz 25 daraja. Bir rivoyatda 27 daraja. Darajani hisobi juda ham katta. Matematikani bilgan odam darajani biladi nimaligini. O'sha darajada bir odam jamoat namoziga yeta olmay qoldi. Qutton namoziga. Keyin shuni afsusini qilib 27 marta qaytadan o'qidi qutonni. 27 marta o'qidi. Keyin uxlab tushida jamoatni ko'rdi. Bir jamoat otilib ketyapti. U kishi turib, "Hoy" dedi. U kishi aytdiki, "Jamoatga kir. Baribir yeta olmaysan" dedi. 27 marta o'qisa ham jamoat bilan o'qilgan namozga yeta olmaydi. Endi jamoat nima desa, jamoat birinchi imomga, rasman birinchi imomga iqtido qilgan jamoat jamoat shu. 27 barobar daraja shunda. Ikkinchi jamoat tamas. Nimaga? Hatto ulamolar ikkinchi jamoatni nima deyshgan? Makruh deyshgan. Ba'zilar joiz emas degan. Hanbalilarda ikkinchi jamoat joiz emas. Nimaga? Chunki birinchi imomning shaniga, obro'siga putur yetadi bu. İmam okuyursun, ben bari cemaat kılaman deydi. Şunu yapsınız mı? Onu aldığını alış için birinci imamge iktidanı kuvvetlendiriş gerek. İkinci cemaatteki imam saylanmagan, hiç kim bilmeydi onu. Kıraatı kanakayken, paypaka mahsartmaz mıyken. Odan min kıl hayalge baradı. Namazı izge, putur yetişi ihtimal var. Şunun için birinci cemaat 25-27 burada. İkinci cemaat kegen odan, mescitte bolsa yakke okuyan abzal. Tashqariga chiqib boshqa joyda o'qisa, uyda bo'lsa jamoat o'qiyversin. Musofirlar mustasno. Musofirlar jamoat o'qiyveradi. Bir jamoat bo'lgan masjidga kirsa ham, musofir bo'lsa o'zi jamoat bo'lib o'qiyveradi. Umumiy ma'nosi shu qisqaroq.